Ketdi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Inkruz klubiga a'zo bo'linglar. Inkruz klubiga a'zo bo'lsanglar, 295 dollar to'lasanglar, сразу ikkita sizlarga счет ochiladi. Bittasi sayohatga tushadigan pulni sizlar naqd yechib ololmaysizlar, lekin naqd кошелек, naqd счет inglarga tushadigan matching bonus, мгновенный bonus, лидерский bonusinglar o'sha кошелек ka tushgan кошелек inglardan mana bunaqa Master Card orqali bemalol yechib olasizlar. Bu Master Card sizlarga a'zo bo'lgan kuninglardan bir oy davomida keladi. Mana shu karta orqali pulinglarni yechib olasizlar. Mana Klara opam haligi yo'q joydan tushunmay ham qoldi, matching bonus tushib qolibdi manga. Klara opam 300 dollar ishladilar bir haftada. Man ham Klara opam o'sha 300 dollarida man ham ishladim и плюс oyligim 700, общий 750 dollar pul bor bu yerda, lekin man hozir 700 dollarini yechaman. Снять наличие. Так, другая сумма. Другая сумма. Машина дальше. Так. 700 dollar yechishim kerak. Тоже снимаем доллары. Только пускай. Да. Thank you for banking with us. Вот. Ana. Pechkadan chiqdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 100. Ура, молодец. Молодец. Inkruz klubiga a'zo bo'linglar. Xudo xohlasa. Haqiqat. Ana лохотрон похотрон deydiganlarga ishonmanglar, 100%. 100% mana Чисто gap. biza Orient Finans bankdan yechyapmiz. O'tgan safar Asakadan yechganman. Inkruz klubi a'zo bo'linglar. Карточки не забудь. Transaction is processing. Карту она взяла же или нет? Сейчас есть молодец. Нет. И не отдает карту. Kartada 50 dollar pulim qoldi.